Hammaga salom. Demak, bugun tarkibimizni kuchaytirish davom etamiz. O'tgan safar esingizda bo'lsa, Federico Valverde, Holland, Ronaldo, Mbappe, Davis va Alexander Arnoldlarni sotib olgan edik. Bugun esa yana bir o'yinchi sotib olishga harakat qilamiz. Demak, bizda ajoyib posbon bor. Ajoyib posbonimizning ismi Demak, tirishdagin. Biz esa hozir bugungi muzokaralarimizda bitta darvozabon sotib olishga harakat qilamiz. Yoki yosh darvozabon olamiz, yoki bo'lmasa juda tajribali darvozabon olishga harakat qilamiz. Gianluigi Donnarummani yoki bo'lmasa Yan Oblakni sotib olishga harakat qilamiz. Demak, hozir transfer bo'yicha muzokaralarni boshlaymiz. Agar u transferlar bo'lmasa, bitta markaziy himoyachi ham sotib olishimiz mumkin. Demak, center transferga kiramiz va hozir o'yinchini sotib olishga harakat qilamiz. Demak, Milan bilan muzokaralar qiyin kechgan. Uni agenti Mino Raiola va Real hayoti bilan PSG'ga o'tyapti. Biz esa hozir o'yinchi taklif qilishga harakat qilamiz. Misol uchun bitta yarim himoyachi yoki himoyachi taklif qilishimiz mumkin. Demak, kimni taklif qilsak bo'ladi? Demak, yarim himoyachilardan Filippe Coutinho taklif qilamiz. 15 million podpisnoy bonus va bitta transfer narxini ham belgilaymiz. Demak, transfer narxiga demak 40 million pul belgilaymiz va bu taklifga ular rozi bo'lishi kerak. Ular esa 49 million va Serginio Desni so'rashmoqda. Biz esa tabiiyki bunga rozi bo'lmaymiz. Undan ko'ridan Tershegini o'zini saqlab qolgan yaxshi. Hozir boshqa o'yinchi taklif qilishga harakat qilamiz. Miralem Pjanic va yangi transfer narxini belgilaymiz. Mayli 49 bo'lsa 49. Demak, ular esa 88 million so'rashmoqda. Biz esa bunga rozi bo'lmaymiz va transfer muzokaralarini yakunlaymiz. Chunki bu narx umuman real hayotga to'g'ri kelmaydi. Bizlar o'zimizda budjetimizda unda katta pul qolmadi. Katta transferlar qurganimizdan keyin 51 million pul qolgan va biz boshqa o'yinchi sotib olishga harakat qilamiz hozir. Hozir yonimizda ikkita variant bor, yoki Oblak yoki Matezilikni bittasini sotib olishimiz kerak. Demak, hozir birinchi navbatda Yan Oblak borasida muzokaralar boshlaymiz. Yan Oblakni sotib ololmasak, demak boshqa o'yinchi sotib olishga harakat qilamiz. Demak, o'yinchi almashtiramiz va tirishdaginni taklif qilamiz va ustiga ozgina pul ham beramiz. Pul bermasak bo'lmaydi, uni rozi bo'lishmaydi, shunchaki. Demak, ular esa tirishdagin plus 109 million pul so'rashmoqda. Bezbetligini qarang bularni. 109 million. Demak, biz esa 69 million pul taklif qilamiz va ular bu taklifga rozi bo'lishmadi va biz hozir muzokarani tugatamiz. 200 millionlab unaqa pul bera olmaymiz biz. Arazlab ketdi mana.
Endi keyingi muzokarani davom ettiramiz va biz hozir yana bitta o'yinchi sotib olishga harakat qilamiz. Hozir bizda ikkita variant bor. Arzon variant Upamecano, qimmat variant Matiz Ligt. Demak, hozir Matiz Ligtni sotib olishga harakat qilamiz. O'zi markaziy himoyachilardan kuchli himoyachilar juda kam va shuning uchun hozir Matiz Ligtni sotib olishga harakat qilamiz. Demak, hozir Manchester Unitedda kuchli himoyachilar yo'q, markaziy himoyachilardan Chelseada kuchlilari menga keraklilari yo'q, Liverpoolda bitta himoyachisi bor, kuchli, u yoshi o'tib qolgan. Demak, variantlardan demak faqat Matiz Ligt qolyapti. Demak, Matiz Ligtni hozir sotib olamiz. Qanchaga bo'lsa ham mana mana shu transferni amalga oshirishimiz kerak lekin. Chunki bizga juda kerak bo'lgan o'yinchi. Hozir birorta o'yinchi taklif qilamiz. Ricky Puchini taklif qilamizmi yoki hujumchilardan Sergio Aguero'ni taklif qilamizmi? Sergio Aguero'ni taklif qilamiz va ustiga pul qo'shib beramiz. 40 million. Ular esa bunga rozi bo'lishmadi va ustiga 74 million pul so'rashmoqda. Biz esa hozir yangi narx belgilaymiz. 54 million pul taklif qilamiz. Ular esa 75 million so'rashmoqda. Biz esa 65 million beramiz va bu taklifga ular rozi bo'lishdi va Matiz Ligt Barcelona o'yinchisiga aylandi. Demak, endi e'tibor beramiz Matiz Ligt bilan shaxsiy shartnoma borasidagi muzokaralarni boshlaymiz hozir. Demak, unga asosiy tarkibdan o'rin beramiz plus unga 5 yillik shartnoma beramiz. 5 yillik shartnoma unga ustraivats qilyapti. Endi ular отступной taklif qilishyapti agenti. Biz esa buni отказать qilamiz. Buni rad qilamiz chunki отступной pul evaziga boshqa klubga o'tib kelishimi mumkin. Demak, hozir unga 200 ming pul va подписной bonus 2 million pul beramiz va ular bunga rozi bo'lishdi. Demak, Matiz Ligt ham demak Barcelona futbolchisi. Demak, juda katta transferlarni amalga oshirdik va ko'rib turibsiz, Barcelonaning tarkibi Ter Stegen, Araujo, De Ligt, Davis, Arnold, Valverde, Fernandes, Bruno Fernandes, Mbappe, Ronaldo, Messi, Holland. Tarkib misan tarkib. Demak, endi qiladigan ishimiz hozir bitta narsani amalga oshiramiz. Hozir o'yinchi uchun bitta nomer beramiz Matiz Ligtga. Matiz Ligt 15-chi raqamda ekan, biz esa unga hozir nechinchi raqamni beramiz? 5-chi raqamni beramiz va Matiz Ligt 5-chi raqamda harakat qiladi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.